varsayınız x funksiyasi grafigiga doir misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Y teng katangens x qo'shuv 3 funksiya grafigini chizing. Buning uchun biz dastlab katangens x funksiyasi grafigini chizamiz. Rasmda katangens x funksiyasi grafigi chizilgan. Bu grafikni y o'qiga parallel ravishda 3 birlikka yuqoriga suramiz. Mana buni rasmda ko'ramiz. Grafik yuqoriga surilyapti. 3 birlikka uch birlikka surildi va natijada berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. Ikkinchi misol. Y teng katangens x minus 3 funksiya grafigini chizing. Bu funksiya grafigini chizish uchun yana biz y teng katangens x funksiyasining grafigini chizamiz. Rasmda bu funksiya grafigi chizilgan. Endi katangens x funksiyasining grafigini y o'qiga parallel ravishda 3 birlikka pastga suramiz. Natijada berilgan funksiyaning grafigini hosil qilamiz. Mana grafik 3 birlikka pastga surilyapti. Mana surildi va natijada biz berilgan funksiyaning grafigini hosil qildik. Navbatdagi misol y teng katangens x minus pita sin 4 funksiya grafigini chizing. Buning uchun yana dastlab y teng katangens x funksiya grafigini chizamiz. Bu funksiya grafigi rasmda ko'rsatilgan mana yashil rangda. Endi bu grafikni x o'qi bo'ylab x o'qiga parallel ravishda 4 pi tasin 4 birlikka suramiz. Mana grafik surilyapti. Mana bu yerda ko'rsatilyapti qanchaga surilgani. Mana pi tasin 4 birlikka 10 ga surildi. Va natijada berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. 4-chi misol. Y teng katangens 2x funksiya grafigini chizing. Yana bu yerda ham biz dastlab y teng katangens x funksiya grafigini chizamiz. Rasmda bu funksiya grafigi chizilgan. Endi berilgan funksiyaning grafigini hosil qilish uchun katangens x funksiya grafigini o'ngdan va chapdan y o'q tomonga 2 marta siqamiz. Natijada berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. Mana yana bir marta ko'ramiz. Mana grafik o'ngdan va chapdan siqilyapti. Mana 2 marta siqilyapti. Va berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. 5-chi misol. Y teng katangens x tasin 3 funksiya grafigini chizing. Buning uchun biz dastlab katangens x funksiya grafigini chizamiz. Rasmda katangens funksiya grafigi chizilgan. Endi berilgan funksiyaning grafigini hosil qilish uchun katangens x funksiya grafigini x o'qi bo'ylab o'ngga va chapga 3 marta cho'zamiz. Natijada berilgan funksiyaning grafigi, ya'ni katangens x tasin 3 funksiyaning grafigi hosil bo'ladi. Yana bir marta ko'ramiz. 3 marta o'ngga va chapga cho'zilyapti. Y o'qidan uzoqlashtirilib. Va natijada berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi.